Poytaxtimizda jamoat transportidan foydalanishda yo'lovchilarga qulay bo'lishi uchun avtomatlashtirilgan to'lov tizimi, ya'ni karta orqali to'lash joriy qilingan va ma'lumotlarga ko'ra 2021 yil yanvar oyidan boshlab bu tizim to'liq joriy etiladi. Bu albatta yaxshi, lekin to'lov kartasi bo'lmagan va yo'l kirani naqd pulda to'lamoqchi bo'lganlarchi? Bu kabi savollarga muxbirimiz lavhasida batafsil javob olamiz. Yagona transport kartalari shaxsiylashtirilmagan ko'p martalik to'lov kartasi bo'lib, uning depozit hisob raqami pul mablag'larini tushirish orqali to'ldiriladi. Kartadagi tarif rejalarining to'liq qiymati umumiy foydalaniladigan transportdagi cheklangan tarifni, chegirma va imtiyozlarni hisobga olgan holda yurishlar soniga ko'paytirish yo'li orqali aniqlanadi. 1-yanvardan boshlab bizda jamoat transportida, ya'ni 3 xil turdagi imtiyozli kartalar joriy etiladi. Bunda sarig'i talabalarning kartasi, yashili o'quvchilarniki, qizili ijtimoiy transport kartalari. Bunda ya'ni yo'lovchilarimiz 50%lik imtiyoz bilan ushbu kartalardagi tariflarni xarid qilishlari mumkin bo'ladi. Ya'ni bunda 5 kunlik, 10 kunlik, 15 kunlik, 20 kunlik hamda 30 kunlik tariflar mavjud. Ushbu kartaning narxlariga joriy etiladigan tariflarning kunlik xarajatlari yil yakuniga qadar ommaviy axborot vositalarida keng yoritib, keng jamoatchiligiga taqdim etish ko'zda tutilgan. Bundan tashqari 1-yanvardan boshlab chiptachilarimiz nazoratchi lavozimiga o'tkaziladi. Shunda ular chiptachilarimiz naqd pul yo'lovchilardan qabul qilmaydi va ular faqatgina shu ushbu kartadan to'lov amalga oshirilgan yoki oshirilmaganini nazorat qilish huquqiga ega bo'ladilar. Hozirgi kunda amalda bo'lgan yagona transport kartalaridan foydalanganda transport vositalariga o'rnatilgan validatorlarning ishlamasligi, buning oqibatida chiptachilar tomonidan yo'lovchilardan naqd pul talab etish holatlari ham kuzatilmoqda. Xo'sh, bu kabi vaziyatlarda yo'lovchilar qanday yo'l tutishi lozim? Shunday vaziyatlarda yo'lovchilarimizdan iltimos qilib qolgan bo'lardik, o'sha avtobusning oldi tarafidan chiqib, o'sha maxsus validatorlarga tekkizgan holda foydalanishlari kerak bo'ladi. Agarda avtobusning validatori ishlamayotgan holatlari yoki haydovchilar naqd pul talab qilgan holatlarida zudlik bilan bizning ishonch telefonlarimiz 1062 raqamlariga yokida ATTOning 78 kodi bilan 140-08-08 ishonch telefonlariga qilib aytishlari kerak bo'ladi. Ushbu yagona transport kartalari bank plastik kartalari kabi himoyalangan, uning xavfsizlik darajasi o'ta yuqori bo'lib, yo'qotib qo'yilgan karta telefon raqamiga bog'langan bo'lsa, foydalanuvchi o'z kartasini bloklash imkoniyatiga ega. Bundan tashqari bloklangan kartadan yangi kartaga pul o'tkazish imkoniyati ham yo'lga qo'yiladi. Bu esa yurtdoshlarimiz uchun juda qulay. Birinchidan vaqt tejaladi, ikkinchidan mashaqqat, uchinchidan tartibni o'rnatadi deb o'ylayman. Bu juda ham qulay deb o'ylayman, chunki yonimizda mayda pul ham yurmaydi i metroda ham ochit kutib turmaymiz, shunday kartamiz bilan o'tib ketamiz. Kelgusida bu kabi transport kartalarini avtoturargoh, velosipedlarni ijaraga olish, muzey va teatr uchun bo'lgan to'lovlarni bajarish imkoniyatini ham amalga tatbiq etish rejalashtirilgan. Diyora Kamoldinova, Ulug'bek Ulug'murodov, Yoshlar.